Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizlar sizlar bilan 2026-yildagi barcha burchatkalarimizning narx navolari bilan tanishtirib chiqamiz. Bizlarda eng katta yangiliklarimizdan 2026-yilda bu vibropress burchatkasi va devorlarga teralaydigan termotraventin burchatkasi hisoblanadi. Bular bilan подробно sizlarni обзор qilib o'tamiz. Bungacha biz hozircha burchatka narxlarini обзор qilib beraman. Bizlarda 2026-yilda eng ходовой bo'lgan burchatkalarimiz va trendda bo'lgan burchatkamiz 15 ga 30 high-tech variant, bunaqa variant, kubikchalisi va oq qora variantlari mavjud. Bularni narxi barchasi 38 ming so'mdan. Bularni o'rtasida bo'ladigan kafelchasi отдельно bo'ladi. Bu burchatkamiz o'zi 38 ming so'm, hech qanaqa kafel, mafel, bunaqa narsalar ishlatilmaydi. Bu burchatkamizga keladigan bo'lsak, 38 ming so'm o'zini kubigi bilan. Agar yo'q, bizga yaltirash kerak desangiz agar, 55 ming so'm chiqadi o'rtasida kafelchasi bilan. O'shani hisobiga kafel desangiz kafel, burchatka desangiz burchatkadan qilib beramiz. Xo'p, mana bu burchatkamiz ham 38 ming so'm o'zini olsangiz agar, o'rtasida kafeli bilan bo'lsa agar, bu ham narxi 60 ming so'mdan chiqadi. Bizlarda keyin трендовый burchatkamiz 30 ga 30 do'ppi burchatkasi. Buni ham o'zini kubigi bor, kafel varianti bor. Bular чисто oq sement, мрамор tosh, tabiiy qorishma bo'ladi. Buni narxi 40 ming so'mdan. Aloqaga chiqsalaringiz, kelishtirib beramiz. Bu burchatkamiz 2026-yil, 2025-yilda eng трендовый bo'lgan kafel подобный burchatkamiz. Bu burchatkamiz ham o'zini narxi 40 ming so'm. Kafeli bilan bo'ladigan bo'lsa, 62 ming so'mdan chiqadi. Bularni yana telefon qilsangiz, batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Bu burchatkamiz 20 ga 20 burchatkamiz молочный rangda bo'ladi. Bu ham tabiiy qorishma, traventin aralashmadan bo'ladi. Buni narxi 38 ming so'm, o'rtasida kafel emas, o'zini kubigi bilan. Kafel bo'ladigan bo'lsa, yana ustiga pul qo'shiladi. Bu burchatkamiz 2026-yilda eng трендовый va yangi fasonlardan biri bo'lgan Astana Пятно burchatkasi. Bu burchatkamizning narxi 43 ming so'm. Bu ham o'zini kubigi bilan bo'ladi. Buni ham oq rangi ham mavjud и молочный rangi ham mavjud. Bu yerda ikki xil variantda bo'ladi. Bu burchatkalarimizning oq rangi tabiiy, без краска, без hech nima, o'zi chiqadi, oq sement и мрамор toshni o'zidan. Buni ham narxi 40 ming so'm, bunisi 43 ming so'm bo'ladi. Bu burchatkamiz Andalus burchatkasi. Bu Andalus burchatkasi Toshkentdan kelgan qolibi. Bu ham yangi variantcha. Buni narxi 38 ming so'm. Bular travertin qorishma, краска li variantda bo'ladi. Hammasi ikki слой li, usti oq sement, мрамор tosh, tagi betonli variantdan bo'ladi. Bu burchakkamizga keladigan bo'lsak, Samarqand, buni hamma biladi. Buni ikki xil varianti mavjud. Buni ham arzon va qimmat variantlari mavjud. Bu qimmati, ichi oq sement, мрамор tosh bo'lgan, narxi 38 ming so'mdan o'zini kubigi bilan. Yana aloqaga chiqsalaringiz, kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Bu yerda yana 15 ga 30 high-tech variantini bir tomonlama qilib tergan varianti mavjud. Buni ham bir tomonlama tersa, chiroyli chiqadi. Bunisi esa Samarqand Пятно. Bu ham tabiiy мрамор variantda bo'ladi. Oldinlari мрамор qilar edi uylarni, o'shanaqa narsadan bo'ladi. Buni narxi 43 ming so'mdan. Bu yerga hozirda yangi qolibimiz mavjud, Samarqand, yangi fasonda, gullari bilan. Buni narxi 40 ming so'm. Yana aloqaga chiqsangiz, kelishtirib beramiz. Buni ham o'rtasida kafel bo'lmaydi, o'zini kubigi bilan заводской chiqadi. Bu yerda 20 ga 20 va 30 ga 30 boynagi Astonaning молочный rangi mavjud. Bu Astona молочный si boynagi oqlardan ajralib turadigani, bu rangi молочный, ichiga краска aralashadi. Buni ham narxi 40 ming so'm, bunisini ham narxi 40 ming so'm. Ikkalasini ham o'rtasida kafel bilan bersak agar, narxlar boshqacha chiqadi. Bu burchatkamiz ikkalasi, bular oldindan трендовый burchatkalar, oldingi variant. Bular narxi 32 ming so'mdan. Ichi na oq sement, na крошка, tabiiy qora sement va щебёнка ni o'zidan bo'lgan burchatkalar hisoblanadi. Bizlarda burchatkani yana atrofiga terish uchun mana bunaqa бордюр lar mavjud. Katta enlisi va eni qisqarog'i mavjud va лоток larimiz ham bor. Sizlarni xonadonlaringizga nima kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasidan qilib beramiz. Mana bu versachilar kerakdigan bo'lsak, bu versachilarimiz faqatgina devor tagidan bo'ladi, bu бордюр lar esa tugash joyidan hisoblanadi. Bu versachilarimiz narxi 12 ming so'm, hammasi yarim metrlik bo'ladi. Бордюр, versachi 12 ming so'm. Бордюр lar rangiga qarab narxi o'zgaradi: 12, 13, 14, 10 ming so'm, maydalari 10 ming so'mdan qilib beramiz. Bu yerda zinalarimiz ham mavjud. Burchatkani qanday olsangiz, o'shanaqa burchatkaga mos qilib, girdiga бордюр, zina, versachi, hammasini под цвет qilib, chiroyli qilib beramiz. Bularni ham narxlarini kelishtirib, chiroyli qilib. Bular yarim metrdan bo'ladi. Bizlarda termotraventin burchatkalarimiz ham mavjud. Bular devorlarga terilaydigan, usti betonli va tagi termoplast burchatkasi hisoblanadi. Bular mana bunaqa, orqasi po'kakli va oldi Beton variantda bo'ladi. Bularni ham 20 yil garantiyasi bilan beramiz. Barcha fasadlaringizga chiroyli qilib tersangiz bo'ladi. Bunga devor farq qilmaydi, shuvoq, qum shuvoq, loy shuvoq qilaverasizlar. Bular ana shunaqa однотонный ikki xil, uch xil variantda chiqadi. Buning keyin mana bu yerda girdiga стойка lari mavjud, сtumbalar qilib, o'zidan ramka berib, вид berib, chiroyli qilish mumkin bu narsalarni. Bularni размер lari 25 ga 50 santimetr bo'ladi. Ranglarini oq, молочный, qanday rang ma'qul bo'lsa, o'shanaqa rangdan qilib chiqartirib bera olamiz. Bular заказ ga qarab, uyingizni fasonlariga qarab qilib berish mumkin. Bu termopanellar uchun bizlarda pastdagi nomerga murojaat qilsangiz, narxlarni o'shanga qarab kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Katta kvadratlar bo'ladigan bo'lsa agar, uyingizgacha yetkazib beramiz, доставка lari ichida bo'ladi. Yine Bizlarda yana vibropress брусчатка miz ham bor. Bu брусчатка miz 2026 yilda eng ходовой bo'lyapti. Bular davlat standartiga, mana bu trotuar, mratuar, shunaqa joylarga juda mos keladi. Mana bu брусчатка lari ko'zi ojizlar uchun, nogironlar. Bularni ikki xil размер lari mavjud. Mayda, katta, ranglari ham oq, серый, qora, qizil. Kattasini ham oq, серый, qora, qizil qilib beramiz. Narxlarini telefon qilsangiz agar, kvadratingizga qarab, объем ga qarab yana kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Bu брусчатка miz ham o'ziga suv shimi olmaydi va ertaga без раствор o'zini qumda terib ketsangiz ham baquvvat брусчатка hisoblanadi. Buni ham garantiyasini bir 20 yilgacha bera olamiz bemalol. Nimaga deganda, qalinliklari ham, bularni ko'rishingiz mumkin, qalin qalin брусчатка hisoblanadi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Luxury Stone do'koniga murojaat qilishingiz mumkin. Pastda nomer telefon qoldiramiz. Bizlarda объем katta, qancha xohlasangiz, o'shancha qilib chiqartirib beraveramiz.